Onajon, men shu ketyapman. Onamni yoqtirgan ovqatini qilib bergin. Nimaki desa, chiroy qilib aytgan narsalarni qo'yib bergin. Nima xohlasa shuni qilib bergin. Chunki agar onam aytganiga yoqmaydigan bo'lsa, yosh kelinni beraman sizga. Millat xizmat qiladi. Tushunali-ya? Bo'pti, ona. Bir duo qilib qo'ying. Bo'pti, ona. Men gapni tushunali bo'lsa senga. Bo'pti, ona. Anacan, koyningiz qanday ovqatni desaydi? Voy, siz bunda o'tirgan oldim bolam. Xo'p bo'ladi. Nimaga o'g'lim sizni qarib, so'kadi, boshqa qilarni innamaysiz. Xafa bo'lmaysizmi? Yana yangi kelin olib kelib beraman sizga deb aytadi. Bolam, xafa bo'lmang. O'g'lim uchun men sizdan kechirim so'rayman. Oyjon, nega unaqa deysiz? O'g'lingiz doim shunaqa deydilar. Onam oldi so'kib-so'kib qo'yaman. Onam xursand bo'lsin deydilar-da. Mamasini yaxshi ko'raman deydilar. Iye. Gap bu yoqda ekan-da hali. Voy. Qani bo'ling, keling, tez-tez narsalaringizni yig'ing. Oy, oyog'ingizdagi tapichka-papichkangizni ham yig'ishtiring. Ota-onangizga ham yeting. Bugunga olib ketsin mebellarni. Tishlayman, ona. Men yangi kelin olib beraman. Onajon, unaqa qilmang, tishlayman, nima bo'ldi, ona? Voy, nimaga unaqa qilmayman? O'zing yangi kelin xolavatdingmi? Ona, o'zi yaxshi-ku, ona, ona qilmang, jon ona. Unaqa qilmang, o'zi yaxshi-ku. Shunaqa qilaman, yangi kelin olaman men ham. Yo'q, yo'q, ona, o'zi yaxshi xizmatingiz qilyapti-ku, unaqa qilmang, jon onajon. Men uchun, bilasiz-ku, o'zi yaxshi qiladi, ona. Qalay bo'lardi, qalaymas. Qizim, unda men bilan bir rol o'ynab bering-chi. Qanaqa, oyijon? O'shanda bilasiz.